Xitoyda 2 oy ichida 3918 tor sahifasi taqib o'tildi. Xitoyda bu yilning ikkinchi yarmidan boshlab qonunsiz deb e'lon qilingan 3918 internet tor sahifasi taqib o'tildi. NTV torning bu haqda bergan ma'lumotiga qaraganda, Xitoy internet tor idorasi 4-chi, 5-chi va 6-chi oylarida xalqaro bexatarlikka tahdid bo'lgan, oshqunlikqa tashviq qilgan va asossiz fitna ig'vo tarqitib, kishilar orasida sarasim paydo qilgan degandek bahonalar bilan 3918 tor sahifasini taqib etganligi bildirilgan. Xitoy internet tor idorasi mas'ullari bu 3918 tor sahifasi ishining 316sining mahkamaga o'tkazib berilganligini, bu yil ichida 810 ming kishining internet hisobotini to'xtatganligini ilgari surgan. YouTube, Facebook va Twitter qatorliqlardek xalqaro ijtimoiy uchur aloqa vositalarini ishlatishni qattiq chekilgan Xitoy, bularning o'rniga Sina, Youku, Undar qatorliq o'zlari ishlab chiqargan yerlik ijtimoiy uchur aloqa vositalarini ishlatishni yo'l qo'ygan.